Hürmetli prezidentimiz, sizden najat sorup müracaat kılıyakmız. Bana atam, bana anam, onlar gapirilmeye katıp kaldı özü. Biz Surxondaryo viloyati Dino tumanidan, İslam Turek kolxozidanmiz. Bizi tinglashingizni, bizga adilona yordam berishingizni so'raymiz. 38 yoshli rahmatli akam olamdan o'tdi. Hech kim bizni tinglamayapti. Hokimiga ham bordik. Prokurorga ham bordik. Hech kim bizga yordam bermayapti, yordam qo'lini cho'zmayapti. Yordam berishlaringizni so'rayman. Yosh kanalda. Hech qancha kim ko'rmadi. Yordam bering iltimos sizlardan. Kecha Dino tuman hokimiga otam telefon qildi. Telefonini ko'tarmadi. Avvallar gaplashgandik. Hal qilamiz bilan faqat qog'ozbozlikda yuribdi. Prokuror Dino tumanining prokuroriga ham telefon qilib berdim. Bizni vazifamizga kirmaydi dedi. Biz prokurorni sektordanmiz-ku. Bizga bir amaliy yordam berishlaringizni so'raymiz. Hammasi mahallasi ham, uchastkavoyiga ham birortasi bizni tinglamayapti, bizga yordam qo'lini cho'zmayapti. Prezident bo'a, bizga yordam beringizlar, iltimos. Akam rahmatli bilan fermer xo'jaligi bir yildan beri ziddiyatdi. Urushga ko'nmaydi. Na mahallasi, na uchastkavoyi, na hokimiyat, na prokuror. Kelgani yo'q. Mana rahmat o'ldi. Keldik hammasi. Hokimi ham keldi. Sizlarning kayfiyatlaringiz, sizlarni mana shu o'zlaringizni, mana shu onalaringiz bo'yicha biz shuni qonli ko'rib chiqdik. Prokuror ham keldi. Mahallasi ham hammasi keldi-ku. Xalq beramiz dedi. Mana 15 kundan oshdi, hech qanday natija ham, javob ham yo'q. Shu o'lmasdan oldinki hammasini hal qilsa bo'lardi-ku, kelar ekan-ku. Haqiqat yo'q, akam, haqiqat yo'qligidan e'tiborsizlikdan shunday bo'ldi. Vafot etdi. Iltimos prezident bo'a, Surxondaryoga kelsangiz keling, mana biz ham uyga bir ko'ring ahvolda. Otam bilan onam qari, nogiron yarimjon. Kimga murojaat qilaylik? Hech kim tinglamayapti bizni. Sizdan iltimos, bizga yordam bering. Firibgar fermer xo'jaligi Aliboyeva Salomatga bir joza bormi yo'qmi? Na tovug'i bor, na qo'yi bor, na chorvasi bor. Bankga borsangiz hammasi qog'ozlikda topshirgan deydi, tuxum topshirgan, go'sht topshirgan deydi. Mana bizni mahallada turadi, hech qanday na tovug'i bor, na uning chorvasi bor. Faqat qog'ozbozlik. Ishonmasangiz kelib ko'ring mana. Mana butun mahallamizga kun bermayapti. Bugun buni yozadi, bu ertaga buni yozadi. Hamma xalq norozi shu yashashligidan. Keling, iltimos bir bizni ham bir ko'ring, mana uyma yuribsiz ko'zingiz. Nima uchun bu yerdagi tegishli idora vakillari yurmaydi? Shuni hal qilib bermaydi. Qachon mana shunday bir o'lim bo'lgandan keyin keladi, unda kech bo'ladi. Sizdan iltimos, bir keling, bir ko'ring. Hech bo'lmasa ota-onamdir, ahvoldimi xabar oling. Iltimos qilaman sizdan, muhtaram prezident bo'a. Akam bilan fermer xo'jaligining mojarosiga 3 yil bo'ldi. 3 yildan buyog'iga na mahalla, na uchastkavoy, na bir hokim, na bir prokuror kelib aralashgani yo'q. Bu Aliboyeva Salomat fermer xo'jaligi 6 gektar yeri bor. Shu hokim kelganda, shu akam rahmatli bo'lmaganda, hokim kelganda aytdiki, bu fermer xo'jaligidan yerni olib boshqaga beramiz dedi. Mana endi kecha bilsak, bermaymiz. Bu bizni vakolatimizga kirmaydi deyapti. Muhtaram prezident bo'a, bu Aliboyeva Salomat orqasida kim turibdi? Bu kimga para bergan? Hech kim bizni ishimizni ko'rmayapti. Hamma o'zidan olib qochyapti. Iltimos yordam bering. U Aliboyeva Salomat na prokurorni, na hokimni, hech kimni gapini tan olmaydi. O'zini bilgandan qolmayapti.
Mana şu mahallamızı, mahallamızga fakat Nagurska ancha yildan beri hiç kimde gününü ko'rsatmaydi. Nagurska biradi yozadi, chizadi. Prezident bu akamning nohaq o'limiga fuqarolik sudining sudyasi Allayorov aybdor. Sababi joyida o'tirgan joyida qaror chiqardi. Joyiga kelib, berga masalani ko'rib qaror chiqarmadi. İkincisi Aliboyeva Salomat fermer xo'jaligi. İlk bir yildan beri yozib kun ko'rsatmadi. Yozadi. Shtraf to'latadi. Bir yildan beri davom etib kelmoqda. Uchinchisi mahallamiz mahalla raislari uchastka nazirlari bilan birga kelib profilatka yaraştırmadı yani boş kim kumadı kim adı verge. Onlar eğer kim yaraştırken de prezident bu belki ölmez mi de bizi arman bu kaldı. Yardım verişlerinizi sorayım biz. Ben Cabir dedi. Anamam. Benim oğlum nahaktan ölüp gitti. Nahak kurbanı buldu oğlum. Maşa Alibayeva Salomat bir yıldan bir yaka kumkurs etmedi şu oğlumga. Xaltalab orqasiga tuproq ko'tarib, jarlik joyda yiqilib. Mana shu yuragi ushlab qolishdi, joyida Salomat kun bermagan tufayli bo'lib olamdan o'tib ketdi. Iltimos sizdan prezident bova bizga yordam beringizlar. Biz nima qilaylik? Bizga hech tomondan yordam yo'q. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Mana keling, ko'ring mahallamizda, oilamizni ko'ring, uyini ko'ring, borib sharoitini ko'ring. Sharoiti umuman yo'q, bir xona uyda turadi bolam. Umuman bir yildan buyon kun ko'rsatmadi. Ana shu Aliboyeva Salomat kelgandan beri bolam ana shunday nohaq qurboni bo'lib ketdi. Jarlikni to'ldirdi bolam, bu xaltalar tuproq tashidi. U ham vaqtiga vayinlarga ishlagan bolam edi. 38 yosh boshma. Meni bolam o'lib ketaversinmi? Meni bolam Aliboyeva Salomatga hech bir chora ko'rilmaydimi? Bizni hech kim tinglamayapti, bormagan joyimiz qolmadi. Bizga yordam berishni hech kim istamayapti. Mana shu oxirgi umidim sizlardan, prezident bova. Mana keling, ko'ring, uyimizni, sharoitimizni bizga yordam berishingizni sizdan iltimos qilib so'rayman. Ya borib biz shu Aliboyeva Salomat fermer xo'jaligini o'ldiraylikmi? Mana bu akam rahmatlining uyi. Mana shu jarlik edi, bu katta jarlik edi. Mana katta ko'chaga, katta ko'chaga xuddi mana shunday to'proq olib kelib, eri xotin ikkalasi yelkalab katta jarlikni to'ldirdi. Mana oradan 10 yil, 12 yil o'tib ketyapti. Mana endi ekin-tekin qilib, mana daraxtlari odam bo'lgandan keyin, mana qarang, mana shunda daraxtlari odam bo'lgandan keyin fermer xo'jaligi Aliboyeva Salomat mana shu bog'da endi olmoqchi bo'lyapti. Bu yerga qancha uy qilmadi, joy qilmadimi? Bir xona, oshxonasi ham shu, yuvinadigan joyi ham shu, yotadigan joyi ham shu, bir xona mana. Nargisi ana bu klinka tutib qo'yilgani tandirxona, oshxona nomdan qiladi. Mana jarlikda yarimi hali turibdi mana. Yarimi o'rtada fermer xo'jaligi bilan chegara bo'lib turibdi jarlik. Mana shu joylarga hammasini to'ldirdi. 300 kamazlar to'proq tashitdi. Mana daraxtlari. Mana shunday katta chuqur jarlikni to'ldirib beton qo'ygandi. Kelingda mana. Turt qavat qalinlikda beton qo'ydirman. Shu katta jarlikda to'ldirib mana 300-400 kamazlab olib kelib beton girdi, beton qo'yib agorat qildi. Ana endi tayyor agoratga mana shu fermer xo'jaligi Salomat olib qo'ymoqchi bo'lib yozib, chizib, ish taraflar to'latib umuman kun ko'rsatmadi.
Bana tagida pastki tarafda katta selxona, selxona. Mana bundan buyog'i mana fermer xo'jalikda yer maydoni. Mana fermer xo'jaligini rahbarining uyi. Bu yozuvda yozuvda tovuqxona chorvachilik qilaman deb, tovuq parrandachilik qilaman deb olgan joyiga o'zi uy qurib, hozir yashayapti. Lekin mana ko'rib turibsiz, na mol chorvasi bor, na parrandasi bor. Bu noqonuniy bu, lekin bank xodimlari bu so'rab surishtirsak, na bunda hamma chorvachilikki ham, parrandachilikki ham bor degan bizga dalillarni ko'rsatyapti. Bu yerda hech qanaqa chorva parrandachilik yo'q. Mana mana akam rahmatlini bitta hamsiyasini to'g'ri bitta chegara, bitta to'g'ri chegara. Mana shunday deb akamdan oldin ham, keyin ham bitta agorod bor. Hammasining liniyasi bitta. Lekin ikkala tarafga hech qanaqa bosim nagruzka yo'q. Bitta akam rahmatlidan 9 sotik tekis olaman deb mana shu kun ko'rsatmay yozib chizib mana shu nohaq akam rahmatli yuragiga ob yuragi ushlab olimdan vafot etdi. Bunga bir chora bormi yo'qmi? Albayeva salomatga chora ko'ringizlar. Iltimos qilaman prezident bua. Juda mehnatkash edi. Mana shu majorlarni xaltalab to'ldirdi. Mana ikkita bola qolib ketdi shundan. Mana uy sololmadi, uy soldirgani qo'ymadi. 1,5 yildan buyog'a uy soldirmadi. Nima ular yasha yuraversinmi? Orqasida mana yetim bolalar qoldi. Biz qari dadasi ham yarim jon nagira, men ham shunday. Biz qanday qilib qaraymiz buni bolalariga? Mana Alibayeva salomat kun bermasligi tufayli mana shu bolam olamdan yuragi ushlab qoldi. Bunga chora ko'ringizlar. Iltimos sizlardan prezident bo'l, sizlarga iltimos qilamiz. Xotini mani endi o'zimni o'ldiraman, o'zimni yoqaman deb o'tiribdi. Yana orqasidan yana o'lib bo'lsinmi? Bizga hech bir yordam, biror tomondan yordam yo'q. Iltimos sizdan prezident bo'l, bizga yordam bering. Mana hamma joylarga uy-bay yurdingiz-ku. Mana kelin ko'ring, sharoitini ko'ring. Mana shu bolam kun ko'rmadi, 38 yosh yoshmi? Meni bolam mana shunday bitta ayol tufayli mana shu bolam olamdan o'tib ketdi. Iltimos qilaman sizlar, oxirgi iltimosim. Kelin ko'ring, sharoitini ko'ring. Yordam bering, sizlardan iltimos qilaman. Mana yuringlar, biz sizga bir ko'rsatsangiz. Mana bu joyga fermer xo'jaligini yeri. Bu yerga karchiga egib qo'yibdi. G'alla egiladigan joyga karchikaga yer sotgan. Ay, ana bu yerga piyoz egib qo'yibdi mana bu piyoz ekilgan joy. Bu yerga g'alla bo'lsa, g'alla eksin fermerga, agar haqqoniy qonuniy ishlasa, bu yerga karchikaga piyozga joy ajratib, bu yer sotib sotgan. Bu qanday nohaqlik bu? Ko'rdingizmi? Mana nohaqlik mana. Boshqa fermerlarnikini bizib to'laydi. Hokim bo'lib qaror chiqartir, bizib to'laydi. Lekin bunikini tishi o'tmaydi, olmaydi. Mana hokim bo'lib o'zi ham ko'p ko'rib ketgan. Mana kartishkani, piyozlarni hammasini ko'rib ketgan. Lekin bunikini tishi o'tmadi, bizdiralmadi, mana turibdi. Bunga bu salomatni bu yerdan yo'qotishni iloji bormi, yo'qmi buni? Bormi, yo'q. Haqiqat bormi, yo'qmi? Prezident bo'l. Hurmatli prezident bo'l. Mana shu yerlarda jarlik joylarda turmush o'rtog'im bilan xaltalab tuproq toshib to'ldirganmiz. Mayib bo'lib qolganmiz mana shu yerlarga. Mana shu yerlarda tekislab daraxt ekkanmiz. Mana shuncha nima qilib bog' yaratdik mana shu yerdan. Shuncha yil mana shunday daraxtlarni mahalla olib kelib Albayeva salomat kesaman deb turib oldi. Shunday daraxtlarni kesib bo'lamiz. Shuncha yillik mehnatni ikkita bolam otasiz qoldi-ku Albayeva salomat bilmasdan. Kim bo'ldi? Endi kim boqadi bularni? Kim? O'zim bir joyda ishlamasam, ikkita bolamni qanday qilib boqaman men? Bir o'g'il, bir qizim. Bir o'g'il, bir qizimda qanday qilib boqaman men?
Mana shularda bo'q qilamiz deb eri xotin mayib bo'lganmiz. Uy qilganmiz, uy qila olmadik. Mana shu yerda tomorqa qilamiz deb, bo'q qilamiz deb hamma nimamizni hamma topganimizni yerga sarflaganmiz. Surxondaryo viloyatin dino hokimiyatini oldida turibmiz. 1 soat, 2 soat bo'lyapti mana. Hokimiyatda mana ahnalanib turibsiz. Hech kim qabul qilmayapti. Mana bugun bir chaqiringda bir qarasin bu yerga. Eshitmaydi mana. Hokim ishlayapti mana bizga. Hokim tinmaydi. Yuqori bir uydan janaza bo'lgan, janazalar kelgan mana. Mana bir soatdan beri hokim qabuliga kelgan mana shular a'zolar. Bir janjal ustidan bir o'g'li o'lgan, ayoli, farzand, ikkita farzandi qolgan, hammasi o'tiribdi shu yerda. Lekin hokim qabul qilmayapti. Mana ke mahalla raisi ham turibdi, kirgizmayapti. Chuskoy ham turibdi. Hokim yo'q deyapti. Endi esa hokim kelgan, mana o'zi kirgizmayapti. Mana u bankdagilar, boshqadagilar gapirdi, Sen arıza bölümün başlığı ekan. Boy edim chiqib keldi, hozir keladi, hozir qabul qiladi. Mana hali ham qabul qilmadi. Ularga kering, Sobir aka. Hozir 2 soat ketyapti. 10 minut ichida. Sobir aka, 10 minut ma? 10 minut deyapti. 10 minut deyapti. Sizlar kirgizmaymiz. Yo'q boshqa demayapti. Sizlarning kayfiyatlaringiz, sizlarning mana shu o'zlaringizni mana shu qonunlaringiz bo'yicha biz shuni qonuniy ko'rib chiqamiz. Hokimning qarori 46 kontrakt. Men mana shuni aytayman. Qarorni boshda chiqqan qarorni hammasini ko'tarib, turma ko'ntib sotdan olamiz. Keyin oradan 10 kun o'tyapti sotdan keyin. Yangi qaror chiqarib kelyapti. Buni oldingi hokim qo'l qo'yib, ma'lumotga qo'l qo'yib, qarorni 346 ni kiritib, kirish kelib, bitta insonning boshini yeyishdi shunday. Ey, lodan ekansan. Tekshirish yo'q. Hokim bo'ldi. Sizdan oldin kelgan hokim yerga keldi. Men ham mahallaning hokimi ham men deydi, prokuror ham men deydi bu xotin aytadi. Bir gektar uy qo'ygan. 100 gektar fermerlik yerlar nimaga uy qilolmaydi? Daraxt ekib olgan boqdi. 7 yil bo'ldimi? Bergani 9 tonna g'alla beradi bir yilga. Tamom, mana boshqarmadan so'rangman. 9 tonna g'alla beradi. Qolganini piyoz, yer deydi, boshqa deydi. Hammasi biladi qo'l ostidagi. Siz yangi kim zot? Baliqko'lda. Degan yangi qolganlar prokuratura ham biladi. Bu qalam o'tkirmiş, men yozaman deydi. Ko'kragini yetadi. Shuna yetaman ko'kragimni bor, kulib ko'ylagim deydi. Men hokim qabul qiladi birdan deydi, prokuraturaga bordi. Sen borsang deydi, bir dumi ko'p qamaydi. Men shuna ko'ylagim yetaman, meni qabul qilasiz. Ana bu gap. Shunga endi qarang, hokim bor. Mana bu yerda tulki ko'p foyda. Tovuq qilgan bir 10 ta. Bitta tovuqni tulki yesa, bolalar mol boqadi deydi. Meni bolam dushlar deb, baxt bolam dushlar, seni tovug'imda o'lim yedi deydi. 100 ming to'lab uchastkaga boradi. Bu yerga kelgan hammasi bundan uchastkaga ham biladi. Hamma biladi buni. Hamma tashkilot. O'tkel hokim bo'la. O'tkel yetimga turdi, viloyat hokim bo'lganda biz bu yerda tuman zaxirasiga oldiruvdik. Viloyatdan kelib, televizorlardan kelib, noqonuniy uy qurgan, noqonuniy daraxtlar tuman zaxirasiga oldiruvdi. Yana borib sudga chopib, yana qaror chiqartirib oldi. Biz ibodatni o'z ibodatimizni ko'rgan. Siz endi adolat hokim bo'lib bir
bir xalqi duosidan iltimos qildim. Shuni bu yerda yo'q qilsangiz, balki hech narsa. Butun xalqga qarshi lozim. Hokim bo'l, boshqa joydan yer bering mayli, 5 gitar bering, ishlatmasa 10 gitar bering. Yer qo'lingizda hokim bo'l, deyaveraman dedi siz. Shu bu yerdan ketsin. Allohni hayotingizda siz turibsiz, hokim bo'l. Shuni bir xalq bering bizga. Shu yerdan ketsa bo'ldi, boshqa hech narsa e'tirozimiz yo'q. 9 tonnadan ziyod g'alla bermaydi bir yilga. Men uni ketmasa oxir bermaydi, yana birga bo'ladi bir oxir. Boshqasi bermaydi. 5 gitar yerga menga bersa shu yerda hokim bo'l. Men gullataman 20-30 ta mol qo'yim bor. Tomorqamdan beraman 9 tonna g'allani men agar ishlayman. Chorvon bor, menga bersa. Aka, eshitdingizmi? Biz sizni eshitdik. Hokim bo'y ham oyna aytdilar sizga, eshitdik. Bu narsa tez kunda hal bo'ladi. Bo'ldi, shuni iltimos qilaman. To'xtanglar, to'xtanglar. Eshitdingizmi? Hal bo'ladi. Lekin sizlarda ham iltimos ham talab. Hech qanday noqonuniy xatti-harakat harakat qilmaymiz. Hech qanday qilmaymiz. Hokim bo'y ham qonun bor, hurmat izzat bor. Va'da berdilar. To'xtang, va'da berdilar. Mana qarang, va'da berdilar. Mana hozir guruhga qoladi hozir kadastr, qishloq xo'jalik, mana uchastkoy yerda bo'ladi. Mana hammasi bor-ku. Yig'adi hujjat. Qani bo'lchaydi, nima qiladi? Lekin bu narsa to'xtab turinglar. Chiqarasa to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Bu narsa bugun, erta, 3 kun, 4 kunda hal bo'ladigan narsa emas. 10 kun, 15 kun vaqt o'tishi mumkin. Eshitdinglar. Shuning uchun sizlardan yana bir bor aytaman. Ham iltimos, ham talab. Mana tuman hokimi keldi, tuman prokurori, men tuman nachalnikasi. Hammamiz sizlardan talab qilamiz. Noqonuniy xatti-harakat qilmanglar. Agar qilsalaring, yutqazasiz sizlar. Men qilaman. Bu yerdan kelsang qilaman. Masalan, komandir bor. Komandir. Komandir aka. Komandir aka. Yo, xonim bo'lmasa, imoni. Tumanimizning imoni. Komandir bor. Endi bir minut. Komandir bor, shu narsa shu asabani bo'ladimi yo'q ishda olishga ko'rmadi. Bu narsa asabani bo'lmaydi. Aytayapman, men senga va'da beraman. Ko'rib chiqib bir eshitay ekta bitta narsa. Azizlar, bunday. Bu O'zbekiston deyga emas. Xudoga, Xudoga shukr, davlatimiz bor, rahbarlarimiz bor. Bu qonuniy chorasi ko'riladi. Hammasi qonuniy o'rganib chiqiladi, hammasi bo'ladi. Lekin shu yerda Xudo taolaga, Xudoga ishonmaydigan odam bormi shu yerda? Hamma Xudoga ishonamiz, ha? Hammadan, hammamiz Xudodan qo'rqamiz, ha? Endi bitta narsani yaxshi qabul qilaylik. Biz iymon keltirganmiz hammamiz. Amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi va yawmil oxiri va qadari xayrihi va sharrihi min Alloh taolo. Bandaning boshiga keladigan har biz onamizni qornidaligimizda farishtalar kirib bizni qancha yashashligimiz, qancha rizq yeyishligimiz, qayerda qaysi sababga ko'ra vafot etishligimiz, yoyinki qancha suv rizq yeyishligimiz, necha marta nafas olishligimizgacha bu taqdirimizda bor narsa. Buni hech kim inkor qilolmaydi. Masalan, bir kishi safarga borib ketib qolsa, safarga borganligi uchun deyilmaydi. Masalan, hozir chet eldi, mana yaqinda mana shu Qoraqalpog'iston mahallasida bo'ldi, Rossiyada bo'lmay qoldi. Endi shuni safarga borgani uchun deymaymiz uni biz. Xudoy taolo shuni taqdir qildi deymiz. Xudoy taolo shuni taqdir qildi deymiz biz hammamiz. Shunda e'tiqod qilamiz. Agar biz bandadan ko'rsak, iymonimizga futur etadi, Xudoga ishonchimizga futur etadi. Hammasi qonuniy, mana hokim bo'y va'da berdilar, komandirlar, mana prokuror bo'yimiz hammasi qonuniy bo'ladi, lekin Xudoga shak keltirib qo'ymaylik. Xudo bizni nafasimizgacha rizqimizni hisoblab bergan. Xudo iroda qilgan, o'sha hisoblab bergan, vaqt qo'ygan. Haq taolo bandasining qismatin shun azal devorida qilmish raqam. Alloh taolo azal devorida xuddi bir Alloh taolo azal devorida xuddi bir imoratga o'xshab qurilar ekan. Bir kunimiz o'tsa bitta ish olib tashlanar ekan. Oxiriga yetgandan keyin bir sababga ko'ra inson ketadi. Agar biz shuni tan olmaydigan bo'lsak, bizni mu'min musulmonligimizga futur etadi azizlar. Opa singillarim, mana hammalaringizni tushunyapmiz. Hammamingizni nima deydi? O'zimni o'zlaringizni joylaringizga qo'yibman. To'g'ri, lekin Xudo taolaning taqdiriga shak keltirib qo'ymay. Hammasi Xudo xohlasa, mana hokim bo'lmiz va'da berdilar, ko'midagiday bo'ladi, lekin mana bunday noto'g'ri xatti-harakatlar Xudoga shak keltirish. Hammalaringizdan iltimos. Mana kim mana shu yerda aloqadigan bo'lsa, Alloh taolo aytadiki, innalloha ma'as sobirin. Xudo taolo sabr qilguvchini yaxshi ko'radi. Alloh taolo bandasini imtihon qilib ko'rar ekan. Molini olib qo'yishlik bilan, mevasiga bir talofat yetkazishlik bilan, yeriga talofat yetkazishlik bilan, ahli joniga talofat yetkazishmish sinab ko'rar ekan. O'shanday paytda Robbisidan ko'rib shukr qilganlarga Alloh taolo aytayaptiki, va bashshiris sobirin. Shunday sabr qilguvchilarga jannatlardan bashorat bering. Hammamizning umidimiz bor. Mana Xudo taolaning jannatidan umidimiz bor. Inshaalloh Alloh taolo har bitta sabrga maqom beradi, martaba beradi.
Mana ona xonimizni ham tushunyapmiz. Hammasini. Lekin bu borada noto'g'ri, mana komandir aytgan noto'g'ri harakat. Birovdan ko'rsangiz yutqazasiz. Allohdan ko'ring. Allohdan ko'r, dunyoda ham oxiratda ham yutqazasiz. 2 yildan beri yozib, 10 yildan beri shuma ko'rmayapsizlar. 10 yildan beri ko'rmayapsizlar. Bitta gapiraman. Kecha shunday kelgan beri ko'rmayapsizlar. Ular hammasi vajohatda, qatman u maydalaymi, tushmaydi, choshmanglar. Davlat egasi bor. Kecha oldingizga men o'pardim shaxlarni, hokim bo'lib oldim bir o'tingdan. Keldi boshqa masala ko'rilaveradi. Masalan, hozir achchiq usta birovni mayli o'ldirib qo'ysangiz, urib. Ertaga jo'rmi bu qamalib ketadi. Shuning uchun kecha bo'lardi, bir odamlarni men opartirdim, hokim bo'lga bir kiringlar. Hokim bo'lib tushunganmisiz? Chunki men bir marta muloqot qildim siz bilan, men bilib gazashganim bilaman. Masalan, keldingiz, otangizga ming rahmat chekaman kelganingiz uchun. Faqat bitta narsa bo'lyapti bu yerga. Bu opa kelganiga bir 7-8 yil bo'ldi. To'g'ri joy bor. Hozir 50 sotlik joyda o'ziga bog' uyqu olganda masalan, umuman nohaqlik qilganda. Men mahalla raisini meni oldimga nimaga bordi? 460 qaror, prezident qarori chiqdi mana bu. Noqonuniy uylarga. Men o'sha opaga bermadim. Sababi opa buni qarol meni davlatning joyi bu. Qarolxona deb qurganmiz mana bu. O'shandan keyin opa chap bo'lib qoldilar men bilan. O'sha xuddi meni joyimni bermadingiz dedi. Chunki aytmoqchimanki, men aka shaxlarni kecha oldlaringizga o'pardim. Mana rahmat sizga mana yechimini topib berdingiz. Mana xudo xolasa buyog'ini qonun yo'lda ko'rib chiqasiz umuman. Yo, xoniga tinchi kelmay qo'ydi. Umuman bu xalqga tinchi kelmay qo'ydi berga. Qarang qizim, mahalla ham bir oyda ham bir yilda ham kelmaydi shunday. Adolatni qaror qabul beradi. Bizga hokimga bitta masalani to'xtang. Hokimga bizga bitta masala, mahallani biz ko'rganimiz yo'q. Bir yildan beri ko'chamizda mahalla ko'rganimiz yo'q. Bir yil bo'lyapti. Bitta mahallani ko'chamizda ko'rganimiz yo'q. Bittani uyga kirib tekshirgani yo'q. Nechta o'lim bo'lyapti. Xabarlar bo'lyapti ko'chamiz. Hech kim yo'q. Karantinda ham kelmadi xabarlashgani. Bitta ko'chaga aytaman. 10 marta chiqdim o'zga tirbosh. 10 marta chiqdim. Ya uyqurib qo'yganim shu yerda yashayin, shu yerda kelaman deb qo'ygan yo'q, haqqi yo'q. Bu kishi 4 gektar joyga bir dunyo joyni qurib oldi vaqtida tovuqxona qilaman. Tovuqdan zarar yo'q bizga. 8 ta tovuq bor. Katta-katta bug'doy degadi, aholiga sotadi, shumini kuni o'tkazadi. Haqiqiy joyni sotadi. Yemagan shoq. Joyni sotadi. Kerak bo'lsa endi o'yanib tushirib olavering. Oldingi rahbarlarimiz nasrning g'avrini tushirib olavering sizga aytmoqchi. Osoqol bo'ldi tushundim. O'zi faoliyati nimaligini ham bo'lib o'rgandim. Parandachilar ekan bu. Nima bo'lgan, nima qilgan, necha tovuqi bor, necha tovuqi yo'q, hammasini hisobdan chiqarib olamiz. Shuning uchun qarang, shunda men aytganimga mana bu yerda turib ketdi. Mana shuni men 2006-yilda kelib, sho'rni qishig'iroq joyini tekislab olib, ixona uyqib berdim o'g'limga. Shu yerda ham daraxtlar ham turibdi. Shu bilan mana yaqinda bunday prezidentni onasi tug'maydi qaytib. Shuncha xalqqa rahm qilib, shunday qoldiq joylarga rozi bo'lib bechara berdi xalqqa. Prezident qaror chiqardi. Prezident qarorini kadastr dokumentini oldi. To'g'ri. Kadastrdan ham kattalar berdi. Bu dokumentingizni oldingiz. Adliya vazirligiga yozdim. Undan ham xat keldi. Kadastr dokumentingiz berib borib olingiz. Keyin tayyorlab qilgan ekan borib olib keldim. Endi berak kelsam 3 yil bo'lyapti. Endi olmayman. Yil bermaydi. Yil bermaydi. Hali dokument qonuniy chiqqan. Ko'rdingiz? Yerni ololmayapti. Kadastr ajrat berilmaydi. Kadastrlar o'rnatiladi. Hech kim iloji yetmayapti bunga. Umuman hech kim iloji yetmayapti. Hozir palakat qilib qo'ysak, urib turib o'zim qo'ysak. O'zi palakat qilib bo'lmaydi, nimasi bo'lmaydi. Bundan ham gap bo'lmagan yo'q. Alisher aka. Labay eshitdim. O'rib qishoq xo'jaligi bo'lsa. Kadastr sho'rda. Sho'rda kadastr. Bag'ni sho'r. Bag'ida qadamma qadam o'lchaysan hisobtoni. Shoshmaysizlar. Yana bunga ham xalaq bermaysizlar. Bu o'zi o'lchaydi. Tushundingmi? Adolatni hammasini komandangga kelsa, o'lchab bersa, metrma metr, santimetrgacha o'lchaysan. И qachon qaror qabul qilingan? Nima maqsadda? Davlatga tushuntirganmi? Bu to'g'ri.
hamma faoliyatini ko'tarasiz. Bitta shu baliq qancha baliq yetishirgan yer davlatniki. Davlatniki. Qani bu olib, qani shu bayda bu qaror bu olayotganda nima deydi? Men davlatga, bozorga, aholiga arzonroq baliq yetishtirib beraman, tuxum yetishtirib beraman deb bo'ladi, to'g'rimi? Shular hammasini ko'taramiz anda, onni menga ma'lumot olib turasiz. Bir qonuniy mana. Prokuraturada sud hammasi o'zimizni deputatlar hammasini o'rtiga qo'yamiz, qonuniy qaror qabul qilamiz. Kelishdikmi? Nimani? Mahallangiz masalasini ko'rib chiqamiz. Bir yil bo'lyapti ko'rib. Yo'q, endi hozir masalani ko'tarasiz, to'g'rimi? Bir yil ko'taramiz. Mayli, bir menga endi ko'tarasiz. Mahmud aka, eshitdingizmi? Bo'ldi, mana mahalla masalasini ko'rib chiqamiz. Buni ham holat bo'lgan. Qachon agar xalq gapi to'g'ri chiqadigan bo'lsa, buni ham jo'na olmaymiz. Yo'q, biz norozi shunga rais, norozi. Mana Mahmud aka shu. Ko'chamiz masalasini ular hokim. Mahmud aka aytadi, Mahmud aka aytadi. Ko'chani masalasi. Ko'cha nimasi? Ko'cha shunday tiqishib qolgan. O'quvchilar o'tyapti, mashina ham o'tib ketyapti. Ana shu 5 ta avariya bo'ldi. 5 ta bo'lim bo'ldi. Ha, katta ko'chani. Ha, katta ko'cha. Juda tez haydan. Ana bu yerda o'zida bir tiqish bo'ldi. Hech kim buni qaramayapti ko'chaga. Hardi tushayapti, bari. Zadar ham qo'ymayapti, hech narsa qo'ymayapti. Yo'q, 5 marta o'radi. Mahalla shug'ullanish kerak. Masalan, o'sha komissiya yuboradi, mutaxassislar uni ham yordam beradi. 3 marta keldi hokimiyatdan. Hokim o'zingizni bir ko'ring hokimlar. Menga bugun murojaat qilyapsiz. Allohga. Mayli, bo'lib ketgan narsa bo'ldi. Endi bu yo'ldan boshqacha ishlaymiz, yangi ishlaymiz. Tushunarlimi? Shuni shira yo'qotib ketsangiz bo'ldi hokim bu. Bu mahallaga, bu oqsoqollarimiz, barcha mana shu musibat ahlilariga chiroyli sabr ber. Parvardigor mana shu farzandlarining umrini uzoqligin. Parvardigor har xil balo qazolarni o'zing asragin. Parvardigor mana shu akamizga bir shahidlik maqomlarini berib, ota-onalarining oldiga chiqib shafaat qilishlik darajalarini bergin Parvardigor. Parvardigor mana shu bo'layotgan xayrli ishlarda mana hokim bobomiz barcha tumanimiz rahbarlari harakat qilishyapti. Parvardigor o'zing yordamchi bo'lgin. O'zing tinchlik, xotirjamligimizni abadiy qilgin. Alloh. Haq yo'lida Alloh. Mayli, sog' bo'lingizlar. Hokim bo'l shunday qilin. Xona ja. Qancha yetimlarga rizqini bergan beradi Alloh. Bilaman, tushunyapman. Taqa taqdirda yozuvdi, chiqib qarab to'layman deb bilib zehqanchilik bilan aka kimlardir 1000 yil yozilib yashayapti. Lekin kecha qotib ziyon etdi. Unaqa demangizlar. Men sizlarni o'zlarini o'tirmang. Hay, mana Omarxon joy qotib siyog'ini o'tkazdi, narag'i o'tkazdi. Kamera chiqib qo'ydim. Shularni qoldik. 2 marta sanab qo'yibdim. Yana bitta inson shuncha xalqqa ozor bergan. Butun olomon oyoqqa turdi. Mana Yarashtirishga, oxiri yarashtirdi bular. Yarashib ketdi. Lekin
Bana yigit bilen bir yılda 2020'den bir akım bana şu yigitle bilen cancıl kılıyordu. Mesela benden kengi az mahalle var zaten şimdi korkan kılıyor. Açıkette mahalle. Peki bitti nerede? Uşa mahalle bana şu boğalar yığıp mahalleye opar. Bana şunu halk kıyandı. Uşa mahalle bir yerler biz. Bana şu halat bu mu arıyor? Bu mahalle. Bir mahalle tanıyor. Beni bir kıyam bu sayınız. Mahalle bu mahalle. Bunlar boşta. Mahalle arası mahalle. Mahalle parça bir bunu bu taraf falan da tamam. Siz. Halkı bir egası olur, bir başı olur, mahalle emmez. Kutçini, kutçini kılıp, kutçini koyduk alıp, kutlar kılıp, yere bulsan, kılfam kılıp, bana bu sağa sabah de olacağım. Yok. Bir yılga tuman zahrası aldırdı ki yerde. Yana süt, vaktiyatıda yürüsünlerinde sütte. Doğrumasa min var sütte kiremiyim anca. Hakimiyet arasında sütte kiremiyim anca. Anası bilerek, siz hem bilersiniz. Said Ahmet Dilemur, Burkalla var uyan bilerdi. Avliyası hem bilerdi diyeceğim canım. Ne de bilmeyiz. Şirzak. Hemen bitti falan. Bunu Plutura'ydı. Bıcım koşaydı. Ben aldım ki hemen bilerdi. Anasını koyuz bilerdi. Anasını advokat bulduk. Anasını koydum da. Ya bitta qarabla, shunda aka. Ana shu uyga prezident oksid qaror chiqdi. Ana shu bo'lgan bo'lga. Aka bitta narsada o'sha oksid qarorni kim uchun berilmaydi? Bitta mashaga ur, hammasi kerak. Ey inson prezident qarorisi, deb qo'rqamiz. Prezidentga qarshi boryapti-ku bu. Oksid uchun berilmayapti shuni. Olasizmi? Ikkita qaror turib, nima uchun berilmaydi? Bu degani aka, hozir shunda uyga boring aka, shuni bor ko'ring o'sha joyda. Men shu yerda shu 94 ajrat bilan yigitdan boraman. Qarang, mana bu uzun joy tutdi, chekka. Bitta uy bor, ikkita, uch o'rtada rahmat. Burikini olib kelyapti. Shunga qaror chiqaryapti. O'rtada 9 uy bor, kirib ketganlar. Ikkovini kutib. Ha, kim bilan kirib? Ha, va ha. Bor, shu sharoitni ko'ring. Bor, bor. Sharoitga qarang. Ha, ha. Yoshlarga o'z prezident berdi-yapti-ku. Uy sharoitini ko'ring. 24 tutdim. Ya, uy sharoiti. Hokimni o'zi kelib ko'rsin-e, qurib ana qilmanglar. Hech qanday ham. Hokimni aytdim-na. Hokimni o'zi kelsin. Nima qilasizlar bu odamga? Men kelaman degan. Nima ahmoq qilyapti bu hokim? Kelyapti, o'g'il. Yo'q, men bo'lmas. Nima kerak? Yashasin mustaqillik. Bana
Jahrni oxiri mana shu. Mana shuni ham shular to'ldirgan. Odam ko'rinmasdi joyigandanki unga yer kerak bo'ldi unga. Odam ko'rinmasdi. Unga yer emas, unga pul kerak edi, berib olsa-yu, ya sotsa kimgadir. Bosh bo'lsa nega eksin aka? Lekin hali qarang bittasi qilish kerak, hozir Cho'tpayev domdan chaqirish kerak. Buni oldi Cho'tpayev domlaydi. Agar Cho'tpayev domda shu joy meniki desa bo'lsa, shu tamasini o'zim buzdirib beraman. Sababi, bunodan buyog'a ular kirmagan, biz jari deb. Loyihada ham yo'q kerak bo'lsa o'sha narsa-da. Mana shu rahmat Qarama aka siz ham tushirib qo'yayin. Hammang yurma bu yoqqa. Ha, bormaysiz, bormaysiz. Yür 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 yür. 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 Hadi hadi oğlum. Hay oyundan koysun. Doğru. Hadi oç şimdi. Yürüle oyunu aç kursun. İşte aç kursun. Yürü. Hadi hadi. Oç. Tam da oç. Uğraş bu. Kuz açtır bu su diye ki kursa. Tabii bana. Tam da görün. Hadi tam da. Hadi tam da. Mana shu yashashim kerak. Mahalla qayrilyapti. Tekislayman, joyga qondiraman deb beton qildi, daraxt yekdi. Yerda ushlab qolish. Mana ko'ringlar. Mana quygan beton qarang. Mana shu Rossiyaga borib, hali shuni quyib olgan, yangi quygan deb chantaj qilib, prezidentni qaror bekor qilaman deb chantaj qildi. Bu tomondan qarab 3 metr past, bu g'arlik joyi. 3 metr past. Ko'rmay ma'lum sanasi. To'g'rilmagan shular endi. Jan suv bosib ketdi, g'azlat. Men tamam bo'ldim shu. Men buni bolalarni boqolmaymanki olmishga kirdim. Dadasi olmishga kirdi kirdi. Sog'lig'i yo'q bajon. Nima qilaman? Endi to'g'ri bora men yashamaydim. Yerda saqlaydim kechasi. Yurak changalladi kechasi. Soat 2 da shu chinab yurak yopib yo'q etgan deb changallayapti yuradilar. Shuni yo'q, shuni bir 20-15 mana aka bo'lib menga biroq o'latgan hech qanday narsa bo'lmas. Men nima bilasan? Bu men bularni hammasi necha yildan beri 30 yildan beri chiqaradi. Tilini men bilaman buni. Yo'q, tilini men bilaman da u bor. Ben borib xalqimga bu ben hal qilmasligim mumkin. Ta'sirlar kelib ish narsa bo'lmaydi. Mana kecha daxanada shu xuddi shu narsalarni men borib bir-birimiz jeshayotgan odamni tinchitib keldim. Rahmat. 2 yildan beri mana shu odamlar borolmagan. Har doim borganingizda. Mana hozir mana bu yoq turibdi. Mana siz turibsiz. Mana shu yerda bu yerda muammo bu. Mana bu yerda ham emas, boshqa joyda ham bu yoqda uyni oltirishda muammo bo'lsa menga boringizlar, hech qanday muammo qilmang. Men tinchitaman uni hammasini. 490 mingda qanday bo'ladi? Endi hozir endi men masalan birov aytishim mumkin. Bir bola ketgandan keyin shunday deyapsan. Men yangi kelganman.
Men shuni hammasini o'zim borib, 2 yildan bor tinchlanmagan, mana kecha bor tinchlik ko'rdim daqana. Bu ko'chalar buni kelib, chandish qilib, yuragimiz nima deb? Lekin buniki haq bu balani, qudramatim buniki. Haq buniki, hech qanday bir yerda faqatgina boyagi 4 ta bir lagan bordi, u taraf bo'lgan. Mana shunday o'tamiz. Lagan bordi, u taraf bo'lgan. Mayli, nima uchun mana bunga tegishmayapti? Nima uchun u nariga tegishmayapti? A bu necha yil mayli? Kecha ol, kecha bir 10 kun oldin olinganda, bir 15 yillik deyapti bu taraf. Bir yillik. Dunyo otakayam, olinganda. Bir joyga ana yozilgan bor-da. 11 yildan kelgan. Biladimi fermer? Kelganiga 10 yil bo'ldi. 10 yildan oldin sudga bersangiz. 11 yildan kelib qolyapti. Mana o'rtada birov mana ana shu nimadir bo'lgan ekan. Boyagini buni bir kambag'al degan narsa qilgan. Bittani yozganini ko'ring haydar. Bittani yozganini ko'ring. Ana shundan 2 yil oldin kelib mana 10-chi yil mana 2007 kuni. Endi raisbo, bu betonni quyganiga shuncha bo'ldi. Mana bu betonga yetdi. Mana uni rasmiy ishlab chiqib buyurdi oshna. Bunga 10 yil bo'ldi. Bunga 10 yil bo'ldi. Mana u yerda 15-16 yil bo'ldi. Mana daraxtimiz ham bo'ladi. Mana daraxtimiz ham bo'ladi. Daraxt o'zi aytib turdi. Daraxt o'zi aytib turdi. Mana shu mana domilla o'g'lim bilan uylandimda. Mana shu akasi bo'ladi. Hokim bo'yi keladi, masalan 100% masalan sizlar taraf bo'ladi. Ochiq gapdi, mana hozir menga 2 marta chiqdi, mana antenna menga chiqmayapti. Rajib borcha yerda olishga qaroq ko'rdiyapti. Ochiq. Endi uni endi siz ham buni qudramat kelindan bu insonni ko'rsa o'zim qo'shib tura olmaydi. Qo'ymaymiz. Yo'q, tura olmaydi endi. Qoliga qon ko'rga jonlanadi. Meni bolasi boqib bera olmaydi. O'zini ballari bor, oilasi katta. Yo mana boqib bera olmaydi qari. Yo mana ukalari boqib bera olmaydi. Qizim qanday qiladi ikkita bola bilan? Shunda qarasa bundagi oppoq shurdi, shurdi toza to'piroq olib kelib, yelkalab, oltalab to'ldirdi. Oltalab mana shu qizim hozirda shuni. Buni yordam berilmadi bu qopoq. Qarang, ey, anog'da shifoni buzildi, otib, hammasi bo'lib kelib to'ktirdi shu yerga. Tosh qumlarni olib kelib to'ktirib shuncha qildi. Lekin bu kundan qo'rqib qildi-da. Otlariga bilan tilim yo'q. Qishloqqa kun yo'q aka. Qishloqqa tinchlik yo'q. Yangi hokim kelsa bunga xudo beradi. Ha, xudo beradi. Uka chidasam shuncha oxir ketdi. Xo'jayinim aytdi, bu iflos man dadasi 4 soat yilandik uyiga borib. Oxiri 2 soat ilanib kunmadi. Qizim bilan kuyovimda bordim. O'g'lim aytdi, seni dedi, agorotingga yordam qilaman. O'qisang nimga tegma deb ilandi. Boqolmaydi-ku singlisini ikkita bolasini. O'zini bolalari bor, o'zini oilasi bor. Xola chora ko'rsa ko'radi, bo'lmasa respublikaga. 10 yil bo'pti, 11 yil bo'pti. Biz ham haqqizlab chiqamiz. Bizda ham ishlatgan joylar bor. Bitta insa o'lsa ko'radimi shunday? 38 ga kirgan odam o'ladimi? Biz bilganimiz yo'q. Qari bo'lsa ham mayli. Alshir aka yaqindan keldi-da. Yo'q, mahallada. Undan oldin nimalar buni? Shundan boshlaydi. Rojonlar berish kerak. Qarang uka, mahallalardan telefon qiladi. Nima salomatlik? Kecha ikkita odam kelgan ekan, biz bilmagan ekan. Shu ham ham telefon qilgan ekan bir xotin. Ularni ham chaqirib maydalashimiz kerak edi o'zi. Ana shu odamni ham chaqirib maydalash kerak edi. Yo'q, mana hammani ko'rdi talab. Nima bo'lgan bo'lsa, yetkazib turibdi-da salomatga shular. Ha. Nima bo'lsa yetkazgan. Unda qilay, unda qilay deb. Meni tashlaydi vaqtida. Meni bolamga berilsin deb qog'oz berildi. Hokim, hokim. Prezident qarori bor edi u yer ajratdi. Alshir aka bergan. Kuyovimiz Vayinadan qog'oz olib qog'oz kelgan. Bayt hoji qulib hokim bo'lgan. Hoji qulib orqasiga rezolyutsiya qo'yib. Hoji qulib ham ko'rdik-ku. Rezolyutsiya qo'yib, kadastr kim bo'lgan shu payt? Kadastr bermagan. Yaxshi. Yaxshi bo'y. Farhod bo'lgan. Farhod Said. Farhod Said bo'lgan.
Davlat keçirip turibdi ki. Noqonuniy bo'lsa ham mana davlatimiz o'zi keçirib turibdi ki. Fermer kim bo'pti? Men Suriyadan xotinlardan kelyapman. Yo'q. Noqonuniy uy kelganda hujjat beryapti. Hujjat beryapti. Yerning talani o'rtasida. Yer o'zimga aytdim. Hozir buni fermer qo'yish vaqti emas. Buni birovga qo'yish kerak. Ya yoshlarga Yo bu mana bir shoymublarni joyida mana nimadan kelib oldi. Buni o'zi qanday qilib? Ha, buni deqalar. Siz endi mana keldingiz rahbar sifatida. Sizlarga prezidentimiz juda ishongan. Mana mahallani, mahallang otang deb qo'yibdi. Mahalla. Hokimiyat bu ikkinchi prezident hisoblanadi. Biz sizlarga nima ishonamiz? Mahalla bir gram ishlamaydi. Mahallani ishlamagan sababi hali bu narsani to'xtagandan keyin tushsiz qoldirmaymiz. Bugun o'z xohishi bilan hokimiyat chiqarib, shu bugunda o'ziga chiqarib, mahallani ham chiqarmasa hali ko'p narsa bor. Noqonuniy zakslar bor. Maktab o'quvchisi homilador yerga beriladi. Qaysi mashina? O'zimiz mashina tepaga chiqaryapti. Yo'q, men o'zimizniki. Mana telefonim senda. Mana mahalla kit bor. Chiqarib o'tir. Mahallaga berilgan. Mana mana tunchi panaydi. Mahalla kisa. Siz yashash sharoitini ko'rdingiz-a? Biron marta yo yordam puli, yo bir narsa yozilmagan bo'lsa. Kim buni yozib oladi? Kirib ko'rsin. Origa yig'lagan bo'ladi. Bu chutka mani ko'rsatadiku. Ha, har kunim shavdaydi. Raislar ham javob berdi. Qancha bo'ldi anu jarima soldi bular? Yana so'gan 500 ming, yana so'gan 300 so'm. Shuning uchun Komal kelish kerak edi. Umardan Komal chala chulpa o'lchaganda bunga qo'l qo'y deganda. Bu qo'l qo'y. Mana oxirgi paytlar u yigitning chalasi bo'lmay qolgan. Kim nima desa shart ketaverganda. Rossiyada ishlab shu Komal hozir kelsin. Bir ko'rak Komaldi. Qayerga bo'lsa ham taniyman Komaldi. Chaqiringizda Komal kelib javob bersin mana yerga. Xonani olsa javob bersin Komal. Javob bersin u ham. Qiynaladi. Komaldi bir qiynayman. Bir ko'rak Komaldi. Buni endi haqiqat tomonga yuzlanib tinchlantirmasalaringiz, hozir bular juda yomon ahvolda turibdi. O'limga bir boshqa bir o'lim deb turibdi. Jiddilashib ketmasdan chiqaramiz. Ketadi, yer ham olinsin bundan. Ajragan bir firmamiz bor. Firmamizda qop nech kishiga sotyapti? Katta bir nech kishi katta katta qishloqda 10 kishiga sotyapti. Katta qishloqda kunimiz ko'radi. Bilmaydimi? Achi. Ko'rmayman. So'raydi, endi boyaga aytibman, hammasi o'lim yopilib kelyapti. Mana o'ldi ketdi. Hamma o'lib ketaverar ekan. Kambag'al mana shunaqa o'ldirar ekan. Ha, shu otang. Mana mana shu mana shu qarab yashash. Mana o'lib ketar ekan da kambag'al. Topganimiz mana shu. Qanchalik mag'rurlanib gapiradi. Bu degani bu rahbarlar ishni o'rganmayaptimi? Prezidentimizni oq uylarga dog' tekkizyapti. Hozir bilishtirsin, prezident hozir kambag'alga yordam beryapti, kambag'alni kambag'allikdan chiqar deyapti. Mana bunday bog' yaratganga yana qo'shimcha imkoniyat beryapti. Kuyovim Rossiyada edi, qizimni otdi. Lekin bizni yakkalab tashla, u o'zimga aytdi, "Oldiraman qizing nomidan. Men prezident qarorini qalbaq qilgan. Men qalbaq qila olaman prezident qarorini." Shunday dedi, o'zimga aytdi, "Bir tiga olmayman" deb shantaj qildi menga. Bularni sotdan 9 sotdek deb chiqarib yorgan er-xotin yig'lab chiqsa, "Men hammasini olib berasan." Shularni chiqarib yuborasan deb janjal qilib qopdi-da. Ob qo'yadi deb kelib yuragini ushlab qoldi buni. Sitxonaga deb bolamda. Ay bolam o'tdi. Yosh. Yosh bolamga. Kesib ketdi, ketmasa ketdi bo'ldi. Xotinni ko'raman aka. O'zim kirib boraman. Ketsin Alsar aka, bu yerdan ketsin. Qo'ymaymiz. Hali ham sizlarni hurmat qilib toshqaroq qilmadik. Borib bostirib bormadik. Bir rahbar bilan ish qilaylik dedik biz.
Hemen rahbar bile iş kıp gelelim. Kattalar çakırdık. Mahallanın uçaskovayı çakırıp iş kılı yapmış biz. Maydanasa ki biz geçinirse diyonması da. Bir bolamız diyonmak bu kötü yaptı. Kimse kilip mahalle reisi var ki kilip bunu pişirttiler bu. Hayda bir vardı. Men qo'rqman. Meni nimalar haqoratladi? Men bir boshim bu yo'q qo'ganimman. Mana shunday men ham ikki bola bilan 37 yoshda bor. Men ham 20 ni ko'mganman. Ha. Gunohimiz shuma bizni kambag'almiz bu yo'qligimiz emasmi? Rais xotinaga nechta qildi? Kelmini qochib yordam berilmagan. Qo'rqib qo'rqib bizga bu mahalla ham kerak emas. Berga salomatlik kerak. Ikkita bola bilan. Mahallani xalq saylaydi. Hammani yig'ib, mana hozir xalq saylash bo'lmaydi. Biz saylovdik, lekin ular yuqoridan hokimiyatga odam nima qilsa bu marta xalq saylamadi ukamini. Bu marta xalq saylagan. Mana shu fermachilikdan birontasiga qog'oz bermadi saylovchi. Yaqinda keldilar, oldin boshqa. Bir sim pul bergan yo'q, televideniyaga chiqdim, prezidentimiz pul berdi men uchun. Qoling nima deb kelgan joyi yo'q bu mahallada. Borsa menga haqoratlaydi. Uchastkavoyi ham boshqasi ham. Nima nomimiz shumi bizda? Ayolligimiz nima? Nomimiz shumi bizda? Borsa qancha haqoratladi? Hozir mana hokim bo'lib kelyapti. Biz ham harakat qilamiz, buni yerda o'zingiz birinchi tushib qolasiz. Hozir harakat deb hammalaringiz aralladiraringiz. Aka, siz mana shunchaga bormaysiz, shu bo'lan qachon? Hozir ko'ramiz. Qonun endi foydasi yo'q, bolani qaytarib kelmaymiz endi. Mana yaqin senni boqmaymiz mana. Ukajon, mana rahbarlar kelyapti, endi rasmlarni tushuntiramiz. Bacha qaytib kelamiz shu yerga. Ko'rdingiz, o'rganing. Bitta qonun ko'rmaysizmi? Foydasi yo'q endi ular hech qachon. Hokim ham kelib uyini ko'rsin. Yashash sharoitini ko'rsin mana. Shuncha odam qaytib kelardi. Mana qonun ham ko'rdik, boshqa ham qildi. Hech narsa qila olmaydi. Kela 500 ber, erta kela 500 dollar ber. Qolak so'layman. Prokuraturaga ham bordim, boshqaga ham bordim, kerak bo'lsam ham. Yozib ham berdim mana aka. Hammasi poraxo'r kerak. Pul olib hamma ishni qilibdi. Meni yozganimda 3 yil bo'lyapti mana kela. Sağırdım, oka minme gerek bu zemge. Bilmeydi bu zemge.